Aka, shundoq mashina itarishib yuboring. Yo'q, aka, itarolmayman. Nimaga, tinchlikmi? Bir marta itarib tavba qilganman. Ye, nima bo'lgandi o'shanda? Xullas, bundan bir yil oldin o'sha kun Begim kuni edi. Men bir akani mashinasini itarib, u bilan do'stlashib qoldim. Unga nomerimni berdim, gaplashib turamiz dedim. Ishonasizmi, yo'qmi, bir birimizga xarakterimiz rosa tushdi. Biz birdaniga do'stlashib ketdik. Men uni kuldirib turardim, u esa meni kuldirib turardi. Birinchi marta umrimda moshina itarib baxtiyor edim. Birgalikda raqslar tushardik, o'ynardik, kulardik. Kunlardan bir kuni u Abidani suvlardan olib ketdi. Men bu suvni bilaman desam, u yo'q dedi. Men Abidani limonligini ichardim, u esa moxitoligini ichardi. Ishonasizmi, limonligini ta'mi shunaqangi, voy voy, yomon bijirlatadi yuzingizda. Kunlardan bir kuni o'sha kun keldi. Itaring, o'rtoq. Itaryapman, itaryapman, bosing. Voy. O'rtoq, men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Hech narsa tushuntirma, eshitishni ham xohlamayman. Nega mashinangizni begona itaryapti? Men nima qilishim kerak edi, o'rtoq? Mashinam o'chib qolgandi. Hozir chaqirdim shuni, iltimos qilib. Telefon qiling edi menga, men kelib o'zim itarardim. Telefoningiz недоступный bo'lib turganda men nima qilishim kerak? Telegram yo'qmi? Telegramdan qilmadingiz-ku. Men o'zim itaraman degandim sizga. Nega begonaga itartiryapsiz? Yomon gumonga boryapsiz, Yo, men o'rtoq. gumonga emas, ko'rganimga ishonaman. Itarib yotibdi mana bu. Telefoningiz ishlamadi, ishlaganda men o'zizga chaqirgan bo'lardim mashinamni. Tushuntirmang umuman. Do'stligimizga abadiy chek qo'ydim man. Itaraymi? Boring, siz ham. Aka, siz ham odamiga qarab itarmabsiz-da. Odamni qanaqaligini mashinasini itarganingizdan keyin bilasiz.